Assalomu alaykum. Qalaysiz, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qandaqsizlar? Siz Yaxshi, yaxshisizlar? rahmat. Alloh ishlaringizga rivoj bersin. Qandaysiz? Yaxshi. Он узнал. Tanidingizmi? Ha, odam chehrasi bunday qarab bilinadi-ku. Bir yaxshilik, bir yomonlik ishdan chiqmaydi. Endi mana sizni imkoniyatingiz keldi, tanigan Nima bo'lsangiz. qilay? Bo'ldi, uchtadan hozir bittasini tanglaysiz. Bo'ldi, gap yo'q. Omadingiz qanaqa bugun, ko'raylik. Bismillahirrohmanirrohim. Ay, давай. Mana shu menga o'ng qo'ldagisini oling. Mana. Nechi pul chiqdi? 3 million. 3 million. 3 millionga omadingiz bor ekan, aka. Nimaga endi bu? Shunday Men o'zingizga. olamanmi shuni? Ha, olasiz. Bu sizniki endi. Yaxshilikka ishlating. Bugun Yo'q, ey. dam kuni, Mana charchadingiz. Qaranglar, ey. Он такой радостный. Mullang uzoq bo'lsin. Nima yaxshi niyat qilgan bo'lsalaring, hammasi amalga oshsin, jon ukalar. Farzandlaring ham sizlarga o'xshab yursin. Aytgan Shu yaxshi insonlar borligi shu dunyo turibdi. Alloh. Ismingiz nima, akajon? Saydullo. Saydulla aka, sizga omad. Rahmat. Charchamang. Aka, omad, charchamang. Ketinglar. Rahmat, ukajonlar. Gap yo'q sizga, charchamang. Omad, rahmat. Sog' bo'ling. Jonlar, sog' bo'ling. Я думаю, Сабр нуждающим Блин, человеком я попались. чуть это, да. Едем, едем, Едем дальше. дальше. У нас еще есть. Zo'r aka, tushmadim. Assalomu alaykum. Aka, bitta omadli o'yin bordi sizga. Ha, bo'ldi. Shunda bitta Ha, tanlab bo'ldi, olingiz, bitta bersa. karta. Bilasiz, a? Xudo xohlasa, omadingizga. 1 2 ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ay, gap yo'q. Necha bo'ldi? Necha pul? Ko'rmayman. Omadingiz bor ekan. Rahmat. Omadlaringiz bersin lekin. Sog' salomat bo'ling. С этим мужиком даже сыграем, Саш, с ним тоже. Давай, ya. Давай, siz Keling, bilan siz bitta bilan ham ko'raylik. shu pul, qolgan pulni o'ynataveramiz. Bitta, давай. Torting. Qancha bo'ldi? 3 million. Как раз там 3 million. 200 ming kam 3 million. Adashmasam. 200 ming yetmaydi 2 millionga. Rozimisiz? Rozimisiz? Oxirgi Bitta pul. duo qilib yuboring. Hali. Alloh men mana shu omadlaringiz bersin. Mana shuni mana iymon katta bo'lib ketaversin. Omadlaringiz bersin. Alloh rahmat. Mayli. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Bo'la omad. Mayli, sog' bo'linglar. Xo'p. Xo'p. Едем. Все. Деньги двое собирали, думали, работы нет, ничего. И вот вдвоем и ровно, да, хватило. Вот как Всевышний сделал троим людям. Едем, ну, едем не дальше, едем уже домой, отдыхать. Нормально, Всем хорошего собирается, настроения. Сегодня вот такое у нас Эмоции, настроение. эмоции. Да. За нами только останется добро, да, зря. Берегите себя.